Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz подписчик lar, aziz qadrdonlar. Raysentrda ijaraga beriladigan yer bor. Lochin Murgan depasi, Qirg'iz yoqda. Adres Olimpmi to'g'risi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat etaverasiz. Hozir depasi bilan tanishib chiqamiz. Zinadan chiqib boramiz. Ha, свет ham yonadi ekan. Yaqin nafar. Bu o'ng taraf nima bu? Uy banang, to'g'ri. İkisi dükkan şu. Ha. Ha, yani beriladigan yer, ha? Ama bir yere çıktım benim öyle. Hani bakma çıkar. Bu yerda shunda PlayStation mana. Novassa bo'ladi bu endi ikkinchi etajda pastda do'kon, kameralar bor ekan. Bilan turib sizni pastdingiz, ha? Novassa bo'ladi bu yerda. Shuni aytadi. Ha, kompyuterxona, ha? Lekin kompyuterxona zo'r bu. Ishonavering. Kelib kontrol o'ynayverasiz. Tamam yazalım. Gözlerim biraz etkin. Bo'ldi, bo'ldi. Bannang, banna u. Jo'ralar. Bu yerda o'zini do'konni vajlari turibdi ekan. Так. Bu yerda shu PlayStation, kompyuterxona sozlab bo'ladi ekan, jo'ralar. Raysentrda Qirg'iz yoqda. Olimpni to'g'risi, Olimp kafeni. Yana qaytadan kuzataman. Telefon nomeringizni aytib bering. 93'lük Hava, 743 hava. 87 77. Necha so'mga berasiz buni yo ustida gaplashasizmi? Üstüne gelip görseler. O'zingiz yo'q, dedingiz-chi, masalan, telefon uradilar masalan. Bu summani eshitib. Gelaversinlar, nima deymiz? Kelishgan holda bo'ladilar bu narsa. Aha, Ko'rmayincha boshqa patent satentini o'zi to'laydi. Endi siz arenda bersangiz, to'q bilan to'q ham addinmi depani? Hava dinni. Ha, to'qini ham addini o'zi to'layveradi. Hamma o'zi kelishgan holda. Shunda bir aytganingiz yaxshi baribir ko'ngildagi bahoni. Nima deyman men? Ikki xona, masalan, ikki xona. Ko'rmayincha izlab qo'ymaydi-ku. Ko'rsalar yaxshi so'raydi gap. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Asa shunda ustida ba'zi ko'rmayincha bo'lmaydi videoda yurgan. Ustida gaplashaverasizlar. Telefon nomerini aytdi. Yo'q, ajoyib. Menga yoqdi lekin. Bu kompyuterxona ochsa lekin PlayStation yetaveradi. Hamma sharoiti yaxshi. Avo. Telefon uraverasizlar. Bu narsa issi sovuq necha qiladi buni? Niye necha konditsioner qo'yamiz? Qo'yadi, konditsioner qo'yadi. Konditsioner qo'yish kerak endi. Hamma narsa bor. Sharoitlar yaxshi. Bo'ldi, murojaat etaverasizlar.